Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Mana bugun 27-chi sentyabr. To'ydan chiqib, Havzak to'ydan chiqib, mana kelyapmiz. Yanga jo men zaintman. Fayzakam bekor o'tirib qoldingizga, ayting. Mana. Azizlarim, ye bobochon, ye bobochon. Mana bobochon. Mana ana shunaqa azizlarim. Buyimni uyda bayram, mana Fayzakam g'ilmindini urib tashladi. Ekalamiz bitta-bittani urib. Bering choyingizni buyoqqa. Katta piyolaga so'p. Mana Fayzakam bo'lganimga cho'z qo'yar. Yangi cho'z qo'yar. Kimga cho'z qo'yar? Hola? Choy. Mana cho'z qo'yar. Agar o'ylasangiz, agar asimga achchiqini Fayz. Hamma joyining rasmini qo'yar. Bahodir. Bahodir. Mana sudan kamma ham chega lekin ko'rinmayapti ilam ekalasi. Ha bubu chunim tani, atani tani tani. Sen tani tani tani. Akamni qizisan, lekin kelmaysan. To'ppa to'g'ri, akangizning qizi mana bitta men har kun boraman. Ana shu ammasiga o'xshaykanda. Telefonimni bering. Meni ko'raman. Shahroqa ketdi. Xuddi o'zim o'xshaykan. Na men shega man. Yana jo. Mang meni. Mana o'rniga tursam, yana meni ko'rmayapti-da. Bu namazası bulmadı dedim. Ay şuna kayızlarım. Mazza kıbırdık biz. Allah'a şükür.